Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi заказ прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga 2025-yil 8 noyabr kuni bu прицеп imizni topshiryapmiz. Bu прицеп imiz размер iga keladigan bo'lsak, 180 ga 280 bo'ldi. Yarim край bo'ldi, ikki мост li прицеп imiz bo'ldi. Bu прицеп imizni Xorazm viloyati Gullarga berdik. Прицеп ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Ha? O'zingizga заказ bilan ketmadingiz, ha? Bortning balandligi 50 santimetr bo'ldi, решётка si 70 bo'ldi, 3 qator yuk berdik. Заказ ga qarab, bitta som oldingizmi? 15. 15 million. Balonlarni berdingiz, ha? Balonlarni berdilar, 15 million berdik. Diska balon berdilar, 1 million qaytdik, 15 million berdik. To'rt tarafi ham cylinder bo'ldi, 15 lik gazeta Cobalt balonlar bilan qo'yib berdik. Taylari 3,5 santimetrlik qalin pollardan qilib berdik. Aka, tabriklayman. Yaxshi kuningizda ishlating. Mana shu справка si 10 kun ichida nomer olasiz. Mana bir прицеп imizni tanishtirib o'tamiz. Baquvvat bo'lib mol tashish uchun 3,5 santimetrlik qalin pollardan, yarim край li ichkarida, yarmi tashqarida, 15 yillik o'zlari Cobalt balonlar kelib berdi. Diska baloni 1 million qaytildi. Yine 76lik bir turvala bilan traktor прицеп resorlaridan yine kama sharoitlar bilan qo'yib berdik. Ibelina kuzov nomeri, ibelina бирка si. Kimga shunday прицеп lar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz bor, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda прицеп larimiz bor. Bizlar manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani, Damazovod yonida. Bu yerda ham bir мост lik mol прицеп imiz bor. Mana bu yerda tayyor заказ прицеп lar bo'ladi hammasi. Egalarini telefon qilaverasizlar. Tayyor прицеп larimiz bor. Заказ bilan ham chiqarib beraveramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.